men o'zi yoshligimdan odam o'zida bo'ladi-yu. Yoshlikdan men oynalarning oldiga turib olib, o'zim yaxshi ko'rardim. Yoshlikdan yaxshi ko'rardim. Men o'zimni boshqa joyda tasavvur qila olmayman, chunki men boshqa sohada ham ishlab ko'rganman. Agentsiyada ishlab ko'rganman, reklama agentsiyasida, yana bir ikkita joylarda ishlab ko'rganman. Men ofisda odami emasligimni o'sha yerda ishlab ko'rib bilganman. Men более tvorческий odamman. Men bitta joyda o'tirib ishlay olmayman. Menga harakat bo'lib turish kerak, движение bo'lish kerak. Bitta joyda o'tirib ishlash menga emas, o'shanda o'zim qiziqib, sinab ko'ray o'zimni mana shu sohada ham. Baribir yoshligimdan kimlarnidir rolini o'ynab, o'zimcha diktofonga nimadirlar, monologlar, she'rlar o'qib, shunaqa qilib yurardim. Sohaga kirib keldim. Men syomka 24 soat bo'lsa, 24 soat uxlamasdan rol ijro etib bera olaman. Shunchalik yaxshi ko'raman kasbimni. Yaxshi ko'rganingizdan keyin men o'zi aslida bu sohaga, ya'ni boyib ketaman. O'zi blogerlikni ham, aktrisalikni ham mablag' uchun boshlamaganman men. Men o'zim mazza qilaman. Emotsiya olaman mana shundan. Ayollar emotsiya bilan oziqlanadi. Emotsiya bilan oziqlanaman men. O'shaning uchun kirganman.